Assalomu alaykum, mana 17 dekabr, mana antibriklar chiqib ketyapti mana. 200 ming so'm доставка si ichida O'zbekiston barcha tumanlarga доставка si bepul. Namangan, Mingbuloqqa ketayotgan Namangan, Norin, Termiz, Jarqo'rg'on, Andijon, Buloqboshi, Andijon, Buloqboshi, Andijon, Eski shahar, Toshkent, G'azalkent, Yangi bozor, Navoiy ekan. Mana hozir katta kichik bo'lganini hozir videoga olib ko'rsatib qo'yamiz mana. Knopkasi bor mana, garantiyali baquvvatidan antibrek. Ichida mana rezinka bor, shimol etilmasligi uchun. Hozir mana katta kichik qilib ko'rsataman hozir. Chiqadi bu antibrek mana. Eng katta razmeriga qo'yaman. Hozirgi kichkina razmeri. Mana. Bu katta razmeri. Mana kichkina razmeri. Eng kichkinasi xumajinga tushaveradi, eng kattasi mana golland sementallarga bemalol tushaveradi. Sinib ketmaydi. Shu baquvvatidan mana. Kichikroqdan. Xohlagan razmeri mana. Razmeri 1, 2, 3, 4, 5 ta mana razmeri bor. Xohlagan razmerga qo'yilaveradi mana. 3 ga qo'yildi mana. Yana 3 ga qo'yildi. Materialni alyumin deyotganlar, bu alyumin emas, bu temirdan bu, baquvvatidan. Oxirgi razmerga qo'yib qo'yamiz. Salomanga o'ralgan shunaqa chiroyli bo'ladi, заводской bo'ladi. Antibrikni. O'zbekiston bo'ylab barcha tumanlarga доставка si bepul, narxi 200 ming so'm. Garantiyali baquvvatidan. Hurmatli Yazimon 24 kanalining obunachilari, bu o'ta baquvvat narsa, garantiyali bu narsa. 2 yildan beri mana faoliyat yuritib boryapmiz. Bitta inson bu sinib ketdi yo bukilib ketdi yo rezinkasi chiqib ketdi degan yo'q. Garantiyali antibrek. O'zbekiston bo'ylab доставка si mutlaq bepul, narxi 200 ming so'm.